Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Xullas, mana akamiz bilan opamiz ancha uzoq yo'l bosib kelib, qariyb 5 soat, 6 soatdan beri uyimda kutib o'tirgan ekanlar. Sababi juda ham farzandi uchun opam ham, akam ham jon kuydirib harakat qilyapti ekanlar. Do'stlar, shu videoni o'tkazib yubormay, bee'tibor bo'lmay, oxirigacha ko'rib, do'stlarga yuborib qo'yinglar. Bir og'iz opani gaplari bo'lsa aytsinlar. Donari sog' bo'lsin. Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Men Ochilova Mahsura, Qashqadaryo viloyati Qarshi shahrida kvartiraga yashaymiz. O'g'lim Isomiddinov Samir 2009 yildan beri qon kasalligi bilan davolanib keladi. Samirda xastalik dastlab isitma chiqishi, charchash, tez-tez holsizlanish orqali namoyon bo'lgan. Kundan-kunga holsizlanib kuchdan qolayotgan farzandini ko'rgan ota-ona esa zudlik bilan shifokorga murojaat qilgan. Bir nechta olingan tahlil natijalariga ko'ra 5 yoshli bemor bolaga unga oqqon kasallik tashxisi qo'yilgan. Hozir esa Samir jiddiy davolovchi kurslarni boshlagan va oilasining so'zlari. Shu mafiya kanaliga murojaat qilganimizdan keyin 10 million, 2 million so'mga yaqin yordam berishdi. Uchun xalqimizga rahmat aytaman. Hozir yana shu farzandimni davolashni davom ettirishimiz uchun shu xalqimiz yordamiga muhtoj biz hozir yana hamma qo'ldan kelgancha iltimos qilaman farzandim uchun yordam beringlar. Do'stlar, shu farzandlari uchun kurashib, mana haqiqatdan ham ko'rsatib, dokumentlari bilan kelgan ekanlar, jiyanim o'zi hozir Toshkentda bansiyada ekan. Olasizlar videodan keyin o'zlarining profillarida pastga atmetka qilib qo'yaman. O'g'ilchalarini ham kirib o'tib ko'rasizlar, videolar ham qo'yishgan ekan. Shu videoni maksimal darajada tarqatinglar. Haqiqatdan ham yordam bera oladigan insonlargacha yetib borsin. Uylarini sotibdilar farzandlari uchun, mashinalarini sotibdilar, qimmatbaho hech narsa qolmagan, qarindosh urug'dan ham yordamni kami qolmagan. Oxirgi nuqtada bizga yordamga kelibdilar. Biz ham qo'ldan kelgancha yordam berishni xohladik. Auditoriyamizga ulashamiz. Katta raqamni qaytaring opajon, qo'ldan kelgancha saxiy insonlar tazizadi. 8600 06 09 70 42 09 73. Xalq banki. Xalq banki. O'zlarining nomiga kartalari qo'ldan kelgancha yordam qiladilar do'stlar. Jonlari sog' bo'lsin.